Sizga pul kerakligini. Nima uchun mana shu uyni ham sotishga opamni ham ko'ndirganingiz. Nima? Men hammasidan xabar topdim. Nega odam o'ldirdingiz? U odamni o'zi yiqilib tushgan. Qanaqasiga, ha? Qanaqasiga? Qanaqasiga yiqilib tushish mumkin, ha? Timur, o'zingni bos. Ko'targandagi yiqiladi. Hammasini bilaman. Hattoki sizni rasmingizni ham ko'rdim. Yaxshi, Rustam sizni tanimadi. Lekin men sizni soyingizdan taniyman. O'zingizni oqlamang menga. Yaxshisi bo'yningizga oling. Timur, kechir. Atay qilmadim, kechir. Bexosdan bo'ldi. Atay o'ldirmadim. Kechir, iltimos. Kechir. Opa, meni ham tushuning. Qonunni oldida javob berishing kerak, tushunyapsanmi? Javob berishing kerak. Qonun, Ha. qonun. Men ichki ishlarga qo'ng'iroq qilaman. Qamashadi. Hozir. Men qo'ng'iroq.